Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar o'yiniga boshlandi. Hakimov Ayotjon, Farg'ona shahri. Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi kubigini olganimiz uchun biz doimo xursandmiz. Bizning mahalla do'stlarimiz ham sizni ko'rib faxrlanyapti. Doimo yoshlarimizdan xudo xolisa shu kubiklarni olib respublikada o'zini ko'rsatishga ishonamiz biz ham. Xudo xolisa respublikada yaxshi o'rinlar olish niyatidamiz.